Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan ayollarda ko'p uchraydigan, erkaklarda ham uchraydi bu kasallik, sistalgiya kasalligi haqida gaplashib o'tamiz, ya'ni sindrom qoqida bo'ladigan og'riqlar. Video ma'qul bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz uchun qandaydir foydalanasiz deb qo'ymasangiz, albatta like tugmachalarini ayamaysiz. Shuningdek, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. O'g'risi tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Shuningdek, video napisaniyasida Telegram kanalimizga manzillarni keltirib qo'yganman. O'sha pastdagi ishyo degan tugmani bossangiz chiqadi. O'sha manzil orqali Telegram kanalimizga o'tib, Telegram guruhimizda beriladigan maslahatlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Demak, boshladik. Sistalgiya qanday holat? Sistalgiya degani o'z nomidan ham ko'rinib turibdiki, ya'ni sistus bu sidik qopi bo'ladigan bo'lsa, algiya shu degani bu og'riq degani. Mialgiya bo'ladigan bo'lsa, mushak og'riq, nevralgiya bo'ladigan bo'lsa, nerv sababli og'riq, xuddi shunaqa sistalgiya degani bu sidik qopini og'rig'i degani. Ya'ni ayollarda yoki erkaklarda sidik qopi to'lganda, seydigan paytda, sid bo'lgandan keyin og'riqlar bo'lishi bu sistalgiya deb yuritiladi. Va bundan tashqari o'sha peshob ajratishga bo'ladigan tez-tez chaqiriqlar ham bu kasallikni ichida yotadi. Ya'ni sistalgiya degan holatimiz faqatgina og'riq emas, balki mana shunaqa sidik ajratishga bo'lgan tez-tez chaqiruvlar ham. Sistit kasalligini qanaqa belgilar bo'ladi? Og'riq bo'ladi, sigan paytda achish bo'ladi yoki sigandan keyin achish bo'ladi, ko'pincha sistit deb uritritda sigan paytda, sedigan paytda achish bo'ladi. Mana shu kasallikda sistitda qanaqa klinik belgilar bo'ladigan bo'lsa, sistalgiyada ham xuddi shunaqa klinik belgilar bo'ladi. Ikkalasi ko'rinishi, klinik ko'rinishi bir xil narsa. Shuning uchun ko'pincha bunday odamlar, bunday bemorlar uzoq vaqt davolanib yuraveradi, lekin sistiti hech qachon tuzalmaydi. Davolangan paytda ozgina yaxshi bo'ladi, davolanishni to'xtatgandan keyin yana o'sha belgilar hosil bo'laveradi. Bu surunkali sistit ham bo'lishi mumkin, lekin mana biz aytadigan sistalgiya holati ham bo'lishi mumkin bu. Ikkalasi nima farqi bor bir-biridan? Sistit bu o'z nomidan ko'rinib turibdiki, ya'ni oxirida IT qo'shimchasi bor narsalar, bu yallig'lanish degani. Sistit degani sistit qobini yallig'lanishi, xolitsistit bo'lsa u qobini yallig'lanishi, gepatit bo'lsa jigarni yallig'lanish, ya'ni oxiri IT bilan tugaydigan bo'ladigan har bitta so'zlar bizda, ya'ni tibbiy so'zlar bu o'sha joyda yallig'lanish degani. Sistit bu yallig'lanish, xususan infeksion yallig'lanish. Ya'ni sistitda peshob tuzumi tahlil qiladigan bo'lsak, qandaydir yallig'lanish xos belgilar aniqlanadi. Peshobda bakteriyalar tahlil qiladigan bo'lsak, ya'ni siditol ekadigan bo'lsak, unda qanchadir miqdorda qandaydir bakteriyalar o'sib chiqadi. Sistitda mana bular xos. Endi sistalgiyada klinik jihatdan ko'rinishi o'sha sistitga o'xshaydi, lekin yallig'lanish belgilari bo'lmaydi. Ya'ni peshob tuzumi tahlilida leykotsitlar oshmagan holatda bo'ladi, oqsil chiqmasligi mumkin. Umuman yallig'lanishga xos bo'lgan belgilar bo'lmaydi. Hamda bakteriyalar ekmada, ya'ni o'sha bakteriyalar tahlilida hech qanaqa zararli mikroorganizmlar ajralib chiqmaydi. Mana shu joyi bilan farq qiladi bir-biridan. Endi bunga nima sabab bo'ladi sistalgiyaga? Sistalgiyaga sabab u joyda yuzaga kelgan noinfeksion yallig'lanish. U ham yallig'lanish. Faqat bunda infeksiyasi bor, bunda infeksiyasi yo'q. Noinfeksion yallig'lanish. Bunga nima sabab bo'ladi? Bunga o'sha atrofdagi, ya'ni sidik qopni atrofidagi to'qimalardagi o'zgarishlar. Ayollarda bachadon yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, abortlar bo'ladigan bo'lsa, tug'ruqdan keyin jarohatlanib qolish mumkin ezilish oqibatida. Mana bular sabab bo'ladi. NCD degan sevimli kasalligimiz bor, neurocirkulator distoniya deydi yoki vegetasosudistik distoniya deymiz, VCD degan kasalligimiz bo'ladi. Ya'ni bu odamda surunkali charchashi bilan bog'liq. Surunkali uyqusizlik bo'ladigan bo'lsa, yetarli ovqatlanmaydigan bo'lsa, surunkali stresslar bo'ladigan bo'lsa, o'sha vegetativ nerv tizimining charchashi yuzaga keladi. Natijada odam uyqu chog'on charchagan, qandaydir kayfiyatsiz bo'lib qoladi va bu sidik qopida sistalgiya ko'rinishida ham yuzaga keladi. Ya'ni o'sha vegetasosudistik distoniya, vegetatomir distoniyasini
ko'rinishlaridan biri bu sistalgiya hisoblanadi. Hamda siddiq qopini o'zida o'tkazilgan yallig'lanish kasalliklari. Siddiq qopida yallig'lanish o'tkazildi, davolandi, davolangandan keyin siddiq qopining ichki qismini o'zini shilliq qavatini himoya qilib turuvchi yana bitta qavati bo'ladi. Asosan o'sha gialuron kislotasining bo'lib turgan qavati bo'ladi. Bu siddiq qopining ichida turgan siddiqni siddiq qopi devorlariga noto'g'ri yomon ta'sir ko'rsatmasligini oldini olib turuvchi, saqlab turuvchi bir shilliq simon qavat bo'ladi. Bu qavatni yemirilishi, ya'ni surunkali yallig'lanishlar, jarohatlar, atrof to'qimalardagi bo'ladigan bosimlar oqibatida bu qavatni yemirilishi oqibatida siddiq bevosita siddiq qopining shilliq qavatiga ta'sir qila oladigan bo'lib qoladi. Bu yerga ta'sir qilgandan keyin u yerda noinfeksion yallig'lanish yuzaga keltiradi, u yerda yallig'lanishga xos bo'lgan belgilar boshlanadi. Xususan undan past kvadratda joylashgan nerv tolalarini bu yerga o'sib chiqishi kuzatiladi. Hamda innervatsiyasi kuchli bo'lib qoladi, ya'ni nerv bilan ta'minlanishi kuchli bo'lib qoladi. Aynan shu o'choq, shu joy o'zgargan joyi insonda og'riqlarga hamda tez-tez siyishga bo'lgan chaqiruvlarga sabab bo'ladi. Bu o'choq qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, og'riqlar shunchalik kuchli bo'ladi va chaqiruvga bo'lgan ehtiyoj, ya'ni o'sha siddiq ajratishga bo'lgan xohish shuncha kuchli bo'ladi. Ya'ni ozgina siddiqda ham tualetga borgisi kelib qolaveradi. O'choq kichkina bo'ladigan bo'lsa, unda sal to'lgandan keyin borgisi keladi. Bu o'sha o'choqni katta kichikligiga ham bog'liq. Endi kasallikni qanday qilib tashxislaymiz? Klinik belgilar, laborator tahlillar. Klinik belgilar ko'riladi. Sistalgiyaga xos bo'lgan belgilar laborator tahlilda infeksiyalar chiqmaydigan bo'lsa taxmin qilishimiz mumkin. Bu yerda sistalgiya deb. Davolash bo'lsa o'sha sabablarga ko'ra davolanadi. Qandaydir ginekologik kasalliklar yoki kichik tosh sohasi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklar bo'ladigan bo'lsa birinchi o'rinda u kasalliklar davolanadi. Undan keyin nerv tizimi bilan bog'liq bo'ladigan kasalliklar bo'ladigan bo'lsa bu kasalliklar davolanadi. Ya'ni sistalgiyaga olib keluvchi asosiy kasallik davolanadi. Hamda hozir aytganimizdek o'sha siddiq qopining ichki qavatini tiklovchi muolajalar qilinadi. Bu asosan fizioterapevtik muolajalardan iborat bo'ladi. Odatda bu kasallikda sistalgiyada antibiotiklar hech qanday yordam bermaydi. Odam antibiotiklarda yoki uroseptiklarda o'sha siddiq yo'llarini infeksiyalarni o'ldiruvchi, tozalovchi vositalarimiz yo'q, uroseptiklar deymiz. Bularni tonnalab ichgani bilan bu kasallikda hech qanaqa foydasi bo'lmasligi mumkin. Sababi kasallik ko'proq nerv oqibatida kelib chiqadi. Nerv sabab bo'ladi. Va jarohatlarni bitirish uchun aseptik yallig'lanishni ketkazish uchun albatta yallig'lanishga qarshi muolaja qilinadi. Ya'ni antibiotiklar bilan emas, infeksiyaga qarshi emas, bevosita yallig'lanishga qarshi muolajalar qilinadi. Hamda o'shani tiklovchi muolajalar, fizioterapiya muolajalari qilinadi. Mavzu bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa, hammasi oldindagi sharhlarda qoldirsalar bo'ladi. Yana qanaqa mavzular sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bular haqida ham ma'lum qiling. Kelgusi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.